Uh, bu yerda keltirilgan demak polikremniyli uh, polikremniy kirishli kmop uh, integral mikrosxemalar ishlab chiqarish mashruti keltirilgan bu yerda ham xuddi shunday demak oksid qatlam olish kerakli joyini ochish fotolitografiya usuli bilan undan keyin bo'r ionlash ionlash undan keyin fotolitografiya polikristal kremniyni o'tirg'izish va unda kerakli joylarni ochish undan keyin mana ko'rishimiz mumkin fotolitografiya bilan bo'r ionlarni ligerlash qaytdan qayttaniga va ichkariga haydash buni razgonka deb aytamiz undan keyin защита qatlam himoya qatlami uchun fosfor silikat oynasi hosil qilinadi va undan kerakli joylar ochib olamiz va fotolitografiya usuli bilan kerakli joylar ochib olinib unga alyuminiy yoki bo'lmasam metal kontakt uchun kerakli metal yotqiziladi va undan keyin mana tayyor integral mikro sxema ko'rinishiga keladi bu slaydda ham xuddi shunday va bunda faqat uh, planar epitaksial texnologiya bo'yicha sximalarni ishlab chiqarish shakllantirish bosqichlari keltirilgan bunda p taglikka olinishi va bir chekkadan bosqichlar ketma ket ketgan -ket -ke, bunda ipitaksiya uh, jarayonidan mana va undan keyin diffuziya jarayonlaridan foydalaniladi